Hurmatli kuzatuvchilarimiz, bugungi mijozimizlarni qilgan tanlovlarini xosligi bittama-bitta obzor qilib beramiz. Mijozimizlarning stollari 6 kishilik ekan. O'shani hisobga olgan holatda shu aksessuarlarimizdan qilib berdik. Xo'p, meva solishga Alpenberg brendiga tegishli shu aksessuarimizni qilib berganmiz. Mijozimiz o'zlari carving san'atidan xabarlari bor ekan. Mana shu meva vazani chiroyli qilib, shu o'zim dekoratsiya qilib ishlataman dedilar. Xo'p, konfet va shirinliklarga shu idishimizdan ikkita qilib berganmiz. Xo'p, chinnisiga Dubai brendidan shu bejirim bo'lgan chin naborimizni qilib berdik. Sifatlari juda ham zo'r. Mijozimiz bitta ko'rishda yoqtirib qoldilar bu naborimizni. 6 kishilik full komplektda xarid qildilar. Sizlarga ham tavsiya qilamiz, sifatlari juda ham zo'r. Xohlasanglar shunaqa riflyon tarelkasi bilan, xohlasanglar dumaloq tarelkasi bilan xarid qilsanglar bo'ladi. Xo'p, qoshiq vilkasiga Madiya brendidan shu qoshiq bizani mosladik. Qaranglar, juda qanaqa mos tushganini. Gullariga juda ham mos tushdi. Xo'p, salfetnitsa qilib berganmiz, tuzdon, murchlarga idish qilib berganmiz. Zubayskiga qo'yadigan idish qilib berganmiz. Shunda bossanglar ochilib, zubayskiga chiqib keladi. Xo'p, shunaqa salfetka uchun alohida idish qilib berdik. Mijozimizga qilgan xaridlari xayrli bo'lsin, yaxshi kunlarga ishlatsinlar. Kimga shunaqa noodatiy uslubdagi chinni nabor, bagema naborlar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol Ansar Home'ga murojaat qilishingiz mumkin.